Geldagi faktimiz agrar sohaga oid. Bilamizki, butun dunyoda iqlim o'zgarishi suv resurslarining kamayib borishiga sabab bo'lmoqda. Bir tomondan aholining oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojini qondirish ham suvga talabning oshishiga olib keldi. Mamlakatimizda qo'shimcha rus suv resurslarini shakllantirish, ayniqsa chekka hududlar aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlashga katta sarmoya ajratilmoqda. Xususan Andijon viloyatining Bo'ston tumanida 480 million so'm subsidiya evaziga 4 yangi quduq qazilib, 160 xonadon suv muammosidan xalos bo'ldi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan birgina Andijon viloyatining o'zida bugunga qadar 821 ta subyektga salkam 25 milliard mablag' ajratildi. Bu esa tomorqa yer egalarining daromad manbayiga kirishi uchun zamin bo'ladi. Ushbu mablag'larning ko'p qismi artezian quduq qazishga yo'naltirilgan. Negaki, yerga qadalgan har bir urug', har bir ko'chat unib o'sishi, hosil berishi uchun eng avvalo unga suv kerak. Lekin ayrim tomorqa yer egalari suv taqchilligi sabab ekin maydonini yetarlicha sug'ora olmay, xohlasa ham meva-yu sabzavotlar yetishtirishga qiynalayotgandi. Ya'ni viloyat bo'yicha 20 ga yaqin ana shunday hudud aniqlangan. Ushbu og'ir hududlarda bosqichma-bosqich artezian quduqlari ishga tushirilyapti. Joriy yilning o'zida viloyat bo'yicha 16 ta quduq qazildi, yana bu ishlar davom ettirilyapti. Yil yakunigacha yana 15-16 ta talabga ko'ra quduq qaziladi. Bu yilda o'zida 13 ta quduqqa subsidiya ajratib berildi, 1 milliard 950 million so'mlik. Buning natijasida so'nggi 6 oylikda 500 ga yaqin tomorqa yer egalarini tomorqasini sug'orish imkoniyati yaratildi. Xususan Bo'ston tumanida 480 million subsidiya evaziga 4 ta yangi quduq qazildi. Natijada 160 ta xonadon suv muammosidan xalos bo'ldi. Qo'hinur mahallasidagilar ham endilikda ekin maydonidan katta daromad topyapti. Hatto issiqxona qurib, yiliga 100 million atrofida foyda olayotgan mirishkorlar ham bor. Biz ham shu suv quduqdan foydalanib, issiqxonamizdan 3 marta hosil olamiz. Birinchisi shu pomidori, keyin badring, uni orqasidan ko'kat, yashilliklar deydi. Shularni ikki foydalanamiz. Mana bu yilgi daromadimizdan Allohga shukr 28 million daromad qildik pomidorimizni o'zida. Ikkinchi hosili badringga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Undan keyin yangi yilga yashillik ekamiz. Xonamizdan yillik daromadimiz 90 millionga boradi. Mehnatobod mahallasi esa ilk bor oqova suv bilan ta'minlandi. Ya'ni 40 ga yaqin xonadon ushbu quduqdan foydalanib, xonadonini bog' va rog' qilmoqda.